Hurmatli kuzatuvchilar, hozir Cobalt mashinasi kelgan. Bu mashinani gaz yaqinda qo'ygan, 2,5 ming yurgan mashina. Hozir biz programma bosib berdik bunga, miyasidan chiqarib sport programmaga. Ham korobkasiga bosdik, ham kompyuterga bosdik, miyasiga bosdik. Xudo xolasa endi hozir bitta yurib tekshirib ko'ramiz bu mashinani, xudo xolasa. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, mana Cobalt mashinamizni tekshirgan olib chiqdik. Xudo xolasa mana gazdan regulyovka qilyapmiz. Gazdan o'zimiz sharoitga qarab regulyovka qilaveramiz. Tortishlari yaxshi, xudo xolasa benzinni ham gazdan ham programmalari bo'ldi. Gaz qaloqda, benzinni qaloqda bo'ldi. Hop, bunda Yevropa gaz. Bu hozir oborot 100% gazda yuradi. Benzin aralashtirmaydi. И 41 градусда чыкканда газ готедиган кылып коюлду. Qopishlari yaxshi, razgonlari yaxshi. Ertalab demak qizdirayotganda 41 gradus tuyog'iga gaz yotib oladi, benzin uzadi. O'tirjam qizib, yaxshi qizib olsin. Endi kimdir ertaroq qildiradi, kimdir yaxshi qizib olsin deydi. Hozir 40 gradusga qo'yib berildi. O'sha 40 gradusga chiqqanda gaz go'tadi, shu bilan gazda yuraveradi. Ha, demak ertaman 40 gradus o'tgandan keyin kunduzi o'chirib yaqsa yana gazga davom etaveradi, benzin aralashtirmaydi, kunduz o'chib yongandan keyin ham. Har safar benzin davlat bo'ladi, keyin gaz o'tadi. Endi bunga yana bitta funksiya qo'shsa bo'ladi. Masalan, har safar benzin davlat bo'lib gaz o'tavermaydi-yu. Mashina agar 40 graddan baland bo'ladigan bo'lsa, prima gazda davlat bo'laveradi. Bular prosto gazdagi qiyin davlat bo'lmaydi. Gazda ham zo'r davlat bo'laveradi, turlicha bo'ladi. Shu bittada davlat bo'laveradi. Zavad bo'lgan singari zavad bo'ladi. O'shanaqa funksiyalarni ham qo'ysa bo'ladi. Hali benzin zavad bo'lib gazga o'tavermaydi. 40 gradusdan baland bo'lsa, tramvay o'zi avtomatik gazga zavad bo'ladi. Mashina sovumaguncha gazda yuraveradi, sovib qolsa keyin benzinni qizdirib oladi. Sovib qolsa benzinni qizib yana 40 gradusga chiqib oladi. Shu bilan yana gazda yuraveradi. Shunaqa xizmatlar bo'yicha pastdagi nomerlarga aloqaga chiqa olasizlar. 4-chi pokoleniyani sizlar xohlagandek qilib sozlab beramiz, xudo xohlasa. Manzilimiz Namangan avtovokzalining orqa tarafida, ikki tarzli qizil zdaniya.